Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, navbatdagi uyimiz Qibray tumani Parvoz mahallasida joylashgan. Shunda uch qahramon postidan 4 kilometr kirganda uyimizda 4 sotix, 7 ta xona va 2 ta holdan iborat. Hosilay kiruvchidan boshlab bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda bitta paradning eshigimizni va bitta mashina uchun alohida darvoza xonamiz joylashgan. Bu yerga bemalol 2 ta 3 ta mashina sig'adi. Binoyimizda 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga mashina chiroyli qilib attachento sep qo'yilgan. Uyimizda 2 qavatdan iborat 3 ta urvilli uy. Uyimizning o'rtasida bo'lsa mana shunaqa chiroyli qilib zelenoy zonalar ham qilib qo'yilgan. Hovlimizga chiroyli qilib mana shunaqa burchaklar ham qilib qo'yilgan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlar bor. Kanalizatsiyaning o'rniga 3 ta kolodez qilingan. Uyimizning oshxonalari va sanuzullariga alohida qilingan. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushib ketiladi. Bu yerdan ham tushsa bo'ladi va orqa hovlimizdan ham tushsa bo'ladi. Hozir uyimizning ichiga kirib, xonalari bilan tanishtirib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda hol joylashgan. Uyimiz a'lo darajada neoklassik uslubida remont qilib qo'yilgan. Hamma abo'ylarimiz sifatli moshi abo'ylar yopishtirilgan va mana shunaqa ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglardan foydalanilgan. Hamma xonalarimiz razdelni bitta hol orqali kiriladi. Mana shu holimizning o'zida bo'lsa oila davrasida dam olib, ovqatlanib o'tiradigan divanni zona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetka ham qo'yib ketilgan. Mana shu hovlimizdan o'zida abo'ylarni kombinatsiyasini ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Televizorga kabel va rezetka bu yerga ham tashlab ketilgan. Bu xonamizdan oynalari hovliga qaragan va mana shunaqa panorama romlar qo'yilgan. Uyimizning pol qismiga bo'lsa sifatli tarket va tarket bilan birgalikda kafeldan ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizning isitish uchun bo'lsa radiator va 100% tepali pol qilingan. Bu yerda bitta katta zalimiz joylashgan. Bu zalimizda ham abo'ylarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Bu zalimizning oynalari orqa hovliga qaragan. Orqa hovlimizni videoyimizda davomida ko'rsatib o'tamiz. Mana shu zalimizdan orqa hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Podvalimizdan ham orqa hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Bu yerda bo'lsa birinchi qavat uchun obshiy sanuzulimizda joylashgan. Bu sanuzulimizdagi sifatli sanuzul jihozlari mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerdan ikkinchi qavatga ham chiqib ketsa bo'ladi. Zinamzan tagidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa spalniyamiz joylashgan. Bu spalniyamizda ham abo'ylarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Bu xonamizning oynalari ham orqa hovliga qaragan. Hozir sizlarga ikkinchi qavatdagi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. İkinci qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda hol joylashgan. İkinci qavatimizdan ham xonalari razdelni bitta hol orqali kiriladi. Chiqishimiz bilan chap tomonda bitta spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa bitta roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynalari ham orqa hovliga qaragan. Bu xonamizning bo'lsa o'zini sanuzuli ham bor. Bu sanuzulimizga ham shunday chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Dush va kabinkalarini ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizda juda ham sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Qavatlarimizning orasiga plita qo'yilgan. Bu yerda ham bitta roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynalari bo'lsa oldi hovliga qaragan. Bu xonamizning ham o'zini sanuzuli bor.
Bu sanuzumuz gelmişten çıroylu kılıp kafil kılıp koyuluyor. Bir oda bulsa ikinci karat üçün öpşi sanuzumuzu joylaşken bu sanuzumuz gelmiş sıfatlı sanuzul cihazları ve çıroylu kılıp kafil kılıp koyuluyor. Ve başında polkalanıyam kuruşuyla mümkün. Bu polkalarımızı joy tecalı kılışı ve kulay buluşu üçün kılıyor. Bir oda yani bitti İspanyamız joylaşken Cetska İspanya kılışıyla buladı. Bu uyumuz yakında kurulgan, yakında remontdan çıkan, hali hiç kim yaşamagan uy, katta oilaga mo'ljallangan. Hosilaki orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Bo'yatib o'tganimdek, orqa hovlimizdagi mana shu zalimizdan va podvaldan ham o'tib ketsa bo'ladi. Bu yerda orqa hovlimizda joylashgan, mana shu orqa hovlimizning o'zida ham chiroyli qilib zelena zona qilib qo'yilgan, polivlarni ham ko'rishingiz mumkin va bu yerda letniy kuxnyamizda joylashgan. Bu letniy kuxnyamizning o'zini moykasi, mangali, ikkitadan qozon o'choqi ham bor. Bu yo tomonga bo'lsa gaz plita mo'ljallangan va bu yerda asosiy binoimizning orqasidan ham bitta ko'rinishi. Hozir aytib o'tganimdek, podvaldan ham bu yo tomonga chiqsa bo'ladi. Bir otomonda bo'lsa, alohida imoratimizga tushgan bitta xonasi bor. Hozir shu xonani ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu yerda zal joylashgan. Bu zalimiz asosiy mehmonlar uchun qilingan. Bu yerda o'zini sanuzli ham bor. Juda ham fayzli xonadon, juda ham chiroyli chiqqan, hammamizga nasib qilsin mana shunaqa chiroyli uylarda yashash. Hosilaga podvalimizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda podvalimizda joylashgan, podvalimizga tushishimiz bilan bu yerda bitta kichkina hovlimizni ko'rishingiz mumkin. Bu joyimizni bilard zona yoki stol tennis zona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu podvalimizni chiroqlari narigi boshidan ham va bu yo boshidan ham o'chirib yoqsa bo'ladi. Bu yerda kotelnimiz joylashgan, kotelimiz dux kontrli kotel, ko'rib turganingizdek hammasi granitdan qilingan. Bu yerda bo'lsa nasos va 2 tonnali bochkamizni ko'rishingiz mumkin. Bu 2 tonnali bochkamizda nobodo suv o'chib qolgan taqdirda 2 tonna suv zapasda bo'lishi uchun qilingan. Suvdan umuman muammo yo'q. Podvalimizni bu boshini ham xuddi shunaqa bilard zona yoki stol tennis zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Juda ham fayzli xonadon, hammamizga nasib qilsa, mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, ko'rib turganingizdek ikkita yonma-yon uy, chap tomondagi sotib bo'lingan, masalaga o'ng tomondagi uyimizni obzor qilib berdim. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla, atrofda barcha sharoitlar bor. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.